Bering, bering. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom rahmatullah. Inshaalloh ertaga imtihonim bo'ladi, oliy ta'lim muassasasiga topshirmoqchiman. Shu imtihon oldi qanday bir Allohga maqbul amallarni qilishni afzal deysiz, maslahat bersangiz. Xo'p. Imtihonga topshirayotgan ekanlar, eng birinchi tayyorgarlik yaxshi bo'lish kerak o'zi aslida. Tayyorgarlikni yaxshi qilib, keyin ruhiy tomonda ham duo qilish kerak. Istixora namozi bor, hojat namozi bor. Siz oldingizda bo'layotgan ishlarda, topshirayotgan ishlaringizda ummatga xizmat, samimiy niyatni xolis qilib, kelajakda katta bir xizmat qilaman degan niyatni qilib, Allohga nazr qilib va mana shu o'rinlarda hamma ishni qilib oldingiz, tayyorgarlik qilib oldingiz, o'qishlarni, testlarni yechdingiz, hammasi bo'ldi. Endi vasila qilsangiz bo'ladi. Allohim, duo qilasiz, 2 rakat namoz o'qiysiz. Birinchi rakatga qul ya ayyuhal kafirunni, ikkinchi rakatga ixlos qul huvallohu ahadni o'qiysiz. Namozdan keyin duo qilasiz. Allohim, inni as'aluka va atawassalu ilayka bi nabiyyika va nabiyyur rahmati boshlanadi. O'zbekchasini qilsa ham bo'ladi. Allohim, sandan so'rayman. Allohim, senga nabiyingni vasila qilaman. Rahmat payg'ambari bo'lgan Muhammad alayhi salatu va salomni vasila qilaman. Shu zotning hurmatidan meni mana shu ehtiyojlarimni qondirgin. Meni ummatga foydali inson qilgin. Duolarni qilasiz va albatta siz ham onangizning duosini oling. Va bo'ladigan ish, oldindagi ishlaringizda Allohdan ruhiy tomondan quvvat so'raysiz inshaalloh. Yaxshi bo'ladi. Biroz charchab qoldik, endi